Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka uka, opa singillar. Bugungi yangiligini ko'rsatib o'taman. Yangi tovarlarimizdan hozircha yangilik desak ham bo'ladi. Mana shunaqa zar. Bunisi eskidan, mana bu yangi guli. Yangicha gulidan keldi. Hurmatli mijozlar, mana. Xo'p, buni farqi, buni ishi ko'proq, lekin uncha serko'rmas. Mana shunaqa ishlari ko'proq, tagi oq, simi oq zar chaponchalarimiz. Mana orqalarini ham qarang, qanday serko'r, chiroyli qilib chiqargan. Bunga yarasha oq belbog'imiz ham kelgan. Oq belbog' ham kelgan, keyin bunaqa amorlar. Xo'p, amorani hamma biladi. И плюс детский yaktakchalarimiz keldi, бюджетный variant yaktakchalar, детский lari. Bu бюджетный, arzon variantchalardan keldi. Mana bunga yarasha aytmoq, zar chaponga oqqa oq, mana shunaqa belbog'chalari bilan. Hurmatli mijozlar, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da, aloqaga chiqaverasizlar.